bu uyga qaytib kelgan kuchuk bo'lsin. E, quyanchingni tutmasin, 2 kunda qaytib kelasan ba bir. Ochimdan ursaman qaytib kelmayman. O'zi parvardadagi bo'lsa ham achchu bunun ustida turadi bu qozicha. Iha, ha. Men sizga o'xshab bag'ri toshamasman, ochidan o'lmasin deb ovqat qilib berishga keldim. Men tuzor bo'lib maza qildik. Namik qilavermang, sizga qolaman deb o'lib turganim yo'q. Tong otsin, ketaman. Uva, mana tong ham otdi. E, xudoyim, peshanangiz qirib yemayotgandirmi? Men bola bechara yo'lda sarson bo'lib ketdim. Hech bo'lmasa maktabga chiqsin, ketaman. Ya, ota o'g'il, maktabga chiqyapsizmi o'zi? O'zi zo'rg'a turibman, bola bechara maktabni bitirsin, ketaman. Ketaman, ketaman. O'zbek kinosini anonsiga o'xshaysan. Ketaman deyishing jurtni buzadi, ketishdan darak yo'q. E, ketsa ketaver, turjoq bo'l. Ha, o'g'lim, mana maktabni ham bitirdingiz. Endi nima plan endi bu yog'iga? Umriginamni yedingiz zahar zuqqum gaplaringiz bilan. Men ketmadim, siz qutulmadingiz. Ha, men bu qora ko'zni uylantiray, ketaman. Baxtli bo'linglar, qo'sha qarimlar, bu kunlarni qancha kutdim bolam. Ey, chol, hozir bug' bo'ldirib qo'yaman. Ha, deb qizurasin menga. Ha, shularga bitta tirnoq bersin, ketaman men ham. Eh, nevaraginam. Qani edi shu kunlarni bobong ko'rsaydi. Ketaman, ketaman deb meni ketqizib yubording-u, sirqov. Arazlamang canım, siz arazlamang.